Voy, mashalloh. Ko'tarib ko'rsating. Voy, mashalloh. Mana tarvuzni o'zini ichini ko'ringlar, qanaqa darajada holati, mana qip qizil rang. Buni bemalol eksportga ham tarvuzni bo'lmadi deganda, misol, bir oygacha bemalol ushlash imkoniyatiga egamiz buni. Shunday. Eksport qilishda ham mana dada. Po'sti qattiq, ichi suvli. Qayoqqa olib haydayversangiz bo'ladi bu yilgi ekib, dehqon buvalar. Xomligida ham yovdek shunday. Ha. Olib qayoqqa o'zi, Amerikagami, Italiyagami. Qarang, mani o'zi po'sti qattiq, qattiq, lekin ichi suvli. Ichi suvli. Ha, ichi suvini qarang, mana nima bo'lyapti. Qanaqa narsa bor? Har bitta tutimiz uchtadan hosil ushlagan. Keyin yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Mana keraksiz, kuchi yetmayotgan narsani o'zi chirityapti. O'zi chiritib yuboryapti, o'zi O'zi yo'q. holatiga qarab, mana qolgani uchtasi kuchi yetadi. Ikkalasi ham tarvuz juda. Assalomu alaykum, hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. Mana 2024-yil 17-iyun kuni biza Qashqadaryoni Koson tumaniga keldik. Bu yoqda bizani tarvuzimiz genetik firmani Misuri degan navi ekilgan. Bu tarvuzimiz ekilganiga hozirgi kunga kelib bu 10-dan 12, 15 aprelgacha ekilish vaqti bo'libdi. Shu kungacha, hozir buni vegetatsiya kuni 65 kunga to'g'ri kelyapti. Tarvuzlarimiz bo'yicha mana полный ko'rib chiqdik. Holatlari bilan qisqacha tanishib chiqdik. Полный tarvuzimizni aylanib chiqdik. Holatlarida inshaalloh kamchilik kuzatilmayapti. Hech qanaqa kasalliklar mavjud emas. Aytib o'tilgandek, bu Qashqadaryoni Koson tumani, man rus tilida tushuntiradigan bo'lsam, супесчаный yo песчаный deydi. Bu tarkibida qumni, tuproqni tarkibida qumi bor yer ekan. Bu judayam tarvuzga mos yer hisoblanadi. O'shaning uchun tarvuz o'zini mana полей tashlashini ham judayam zo'r ko'rsatgan. Faqat yerda sal oziqa kamroq ekan. Inshaalloh bu bo'yicha ham mana hozir dehqon akamizga keyin qisqacha biza kerakli bo'lgan ma'lumotlarni beramiz. Yana nimalar bilan qo'llanishlari mumkin, nima oziqalar berishlari kerak, u bo'yicha ham qisqacha informatsiya berib o'tamiz. Tarvuzni o'zini ko'rsak, Fayzulloh, buni bitta bitta ochib, bitta ko'rsating tarvuzni o'zini holatini qisqacha shablonlarda. Mana shablonlarda tarvuzimizni holati taxminan, mana holatini o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi, baho beringlar. Mana удлиненный, qoshlari qalin, qoshlari qalin chiqyapti tarvuzimizni. Mana o'zini rasmida qanaqa ko'rsatgan bo'lsa, xuddi shu holatdagi tarvuzlar. Mana tarvuzlarimizni holati xuddi shunaqa. Keyin bu mana fuzarioz, antrioz degan kasalliklarga emlangan. Bu degani uncha muncha zang kasalliklari ham buni oralamaydi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Bu qisqacha kerak bo'lgan ma'lumotlardan biri, bizada tarvuzni ekilganda, tarvuzni ekishdan oldin азотный удобрения larni ekishdan oldin agar imkon darajasida beradigan bo'lsak, bu maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Chunki ekishdan oldin азотный удобрения ni beradigan bo'lsak, tarvuzimizda нитратный forma ko'payib ketmaydi. Keyin buni eksport qilganda ham tarvuzimiz chet elda ham o'zini juda ham yaxshi ko'rsatadi. Biz bilasizlar, chet elda ham nitratga juda qattiq qarashadi, juda qattiq tekshirishadi. Tarvuzda nima moyilligi borki, азотный удобрения ni yo свежий mol go'ngini soladigan bo'lsak, tarvuz nitratni ko'payib ketadi, nitratni oshirib yuboradi. Nitratni oshirib yuborgandan keyin bu insonga ziyon berib qolishi mumkin. O'shaning uchun imkon darajasida ekishdan oldin азотный удобрения larni berib turib yoki go'nglarni ham ekishdan oldin berib turib, keyin tarvuzni ekilsa, hamaylayotgan davrga kelib turib, tarvuzlarimizda nitratlar ham o'zi normallashib qoladi. Endi bu qisqacha dehqon akamizni o'zlari bilan ham hozir qilgan ishlari bo'yicha qisqacha informatsiya olamiz. O'zlari nima nima berdilar, nima oziqalar berdilar va nechta suv berdilar. Dehqon aka, assalomu alaykum. Bir Assalomu minutga alaykum. mumkinmi? Assalomu alaykum. Dehqon aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Tuzukmisiz? Solaringiz yaxshimi? Dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin. Rahmat. Alloh xayrli qilsin, barakotli Rahmat. qilsin. Dehqon aka, sizga qisqacha tarvuzimizni mana образец beruvdik. Tarvuzimizni ko'rdingiz, holati bo'yicha o'zingiz tanishdingiz. Tarvuzimizga qanaqa baho berasiz? Tarvuz yaxshi ekan. Tarvuz yaxshi ekanmi? Ha. Holati yoqdimi tarvuzimizni? Yo'q, ha. Ko'chati nimada ham, теплица da ham kasallanmadi. Dalaga chiqqandan keyin ham kasallangan yo'q. Kasallangani yo'q. Ha. Aytganimizdek, mana ikki Ha, xil kasalga emlangan, Shunday. kasallik ko'rsatmadi. Yo'q, umuman ko'rsatgan yo'q. To'rtinchi suvini ichyapti. To'rtinchi suvini ichdi hozirgi to'rt kungacha. suv bilan bo'ldi. Hozir qancha oziqa berdingiz shu kungacha, dada? Bir 500 kilodan berdikda. 500 kilo oziqa yedi gektar hisobiga. Boshidan boshlab turib shu kungacha. Shu kungacha. Shu kungacha. Oziqani ham normada beribsiz, oziqani oshirib yubormabsiz. Endi baribir sizlar bu yoq Koson zonalarida eksportga juda qattiq ahamiyat beriladi. Buni keyin нитратный holatlarni ham ko'rib chiqishligi mumkinda, shuning uchun oziqani normada berar ekansizlar. Tarvuzni o'zini mana ko'radigan bo'lsak, holati juda ham ideal. Ichki holatlarini ham hozir mana dodamlar bilan bitta doda keling siz ham. Po'chog'i juda qattiq. Po'chog'i qattiq, yorilib ketmaydi. Yo'q, yorilmaydi ham. Yorilmaydi. Yumshamaydi ham. Endi mana dodamlar bilan bitta tarvuzni ochib kesib ko'rsak. Doda, endi bismillah deb bittasini bir kesing. Bir ko'raylik, dehqonlarimizga ko'rsataylik. Voy mashallah. Voy mashallah. Ko'tarib ko'rsating. Voy mashallah. Azimxon ushlab turing. Voy mashallah. Mana tarvuzni o'zini ichini ko'ringlar, qanaqa darajada holati mana qip-qizil, rangi ham zo'r kelgan ekan. Suv ketib turgan holatda ham shunday. Voy mashallah. Juda ham zo'r, juda ham go'zal. Endi buni doda bitta mazasini ko'raylik. Bismillah. Mazasiga doda sizlar baho berasizlar. Shunday. Sizlar bitta baho beringlar. Sizlardan keyin inshaalloh. Fayzulloh. Uzatdim. Doda. Mana go'shtli joyi. Biza dehqon so'yganda yaxshi bo'lmas edimi? Ya. Yo. Biza so'yib beraylik. Mana doda. Po'sti qattiq, ichi suvli. Qayoqqa olib haydavursangiz bo'ladi bu yilgi ekib, dehqon buvalar. Xomligida ham yovdek. Olib qayoqqa o'zi Amerikagami, Italiyagami? Alhamdulillah, mazasi ham juda ham shirin, juda ham zo'r. Yo'q doda, men yedim, rahmat. Buni po'stlog'ini ham hozir ko'rib turibman doda. Bu transportabilligiga ham uzoqqa yurish bo'lsa ham. Hozir qarang, mani o'zi po'sti qattiq, qattiq, lekin ichi suvli. Ichi suvli. Ichi suvini qarang, mana nima bo'lyapti. Mashallah. Buni bemalol eksportga ham tarvuzda bo'lmadi deganda, misol bir oygacha bemalol ushlash imkoniyatiga egamiz buni. Eksport qilishda ham hurmatli dehqonlarimiz bu tarvuzimizni bir oygacha bemalol transportabilni saqlab bilamiz tarvuzimizni. Dehqon aka, dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin, Alloh xayrli qilsin. Sizlarga ham kattakon rahmat. Bizning mahsulotimizni shunchalik darajada yuzaga chiqarib, shunchalik ko'rsatib, xalqqa tanitib berayotganingiz uchun biza Greenland va Genetik kompaniyasi, bizda ikkita kompaniyamiz bor. Bitta kompaniyamizda makkajo'xori olib kiramiz, ikkinchi kompaniyamizda ovushlarni olib kiramiz. Xudo xolasa sizlarga yana ham yengilliklarni olib kirib, yengilliklarda ishlab, dehqonchiligingizda qanaqadir darajada o'zimizni hissamizni qo'shsak, biz ham xursandmiz doda. Xudo xolasa Genetik Seeds kuzatishda davom etinglar. Biz sizlar uchun hamisha ishlab, hamisha mehnatdamiz. Yangi narsalarni syomka qilib, ko'rsatib, dehqon aka dodalarimiz bilan xudo xolasa yana ko'p yengilliklar qilamiz. Dehqon aka, sizga rahmat. O'tgan yil Apple'larni ham siz olib kirgansiz. Apolloni ham biz olib kirdik aka. Apple'larni. Rahmat. Dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin. Alloh xayrli qilsin. Rahmat. Dehqonchiligingizga. Rahmat. Mana hurmatli dehqonlarimiz, yana bir joylari qolib ketibdi. Biz mana tarvuzni ichida aylanib yuribmiz. Tarvuzni ichidagi holat, standartlarni ko'rib, ko'zlarimiz bir quvonarli holatda bo'lyapti. Bu tarvuzimizga boshida hozir aytib o'tganimizdek, oziqa baza unaqa katta berilmagan va yerda mana oziqa baza kamligi uchun tarvuzda muammo bo'ladimi deb o'yladik. Hozir ichkariga kiryapmiz. Ichkaridagi holati mana Fayzulloh tushuntirib beradilar qisqacha. Tarvuzimizda hurmatli dehqonlar bitta narsa bo'lyapti mana. Yakka qolgan tarvuzlarda hammasi yirik, lekin bu tomonda sredniy tarvuzlar ichida qanaqa narsa bor? Har bitta tupimiz 3 tadan hosil ushlagan. Keyin yana bitta narsa aytib o'tish kerak. Mana keraksiz kuchi yetmayotgan narsani o'zi chirityapti. O'zi chiritib yuboryapti. O'zi yo'q holatiga qarab mana qolgani 3 tasiga kuchi yetadi. Uchalasi ham tarvuzi juda zo'r. Mana bu holatlar. Tarvuzni keyin Удлиненный вид, cho'zinchoqli вид ham judayam zo'r kelyapti, judayam вид i ochilib kelyapti. Вид i unaqa darajada bekilmagan. Bunisiga ham ahamiyat berib o'tasizlar. Mana yosh tarvuz bo'lsa ham, mana вид ni qaranglar, mana ustini artganda, mana bu po'stloq, mana ko'k, yashil ketgan po'stloq qalinroq, oq po'stloq ingichkaroq. Bu judayam tarvuzga katta вид beradi. Вид ini ham ko'rsatishga judayam bir ajoyib bo'ladi. Bu yoqda hozir mana bu yoq zonada, shu Koson zonasida, mana o'zi dehqon akalarimizni aytishi bo'yicha ham bu eng og'ir yerlardan biri deyishdi. Eng og'ir yerlardan birida ham bizani Missuri navimiz inshaalloh o'zini zo'r ko'rsatdi. Xudo xohlasa, bu tarvuzlarimiz bo'yicha yana malakalarni oshirib turib, kerakli yordamlarni beramiz. И yana bitta qisqacha ma'lumotni ham aytib o'tib ketishimiz kerak. Biza har bir narsa bo'yicha Greenland kompaniyasida bizani yaxshi taniysizlar. Biza Greenland kompaniyasida o'zimizni makkajo'xorilar bo'yicha kerakli informatsiyalarni o'z vaqtida yetkazib berishga harakat qilardik. Endi poliz ekinlari bo'yicha ham bu yo'nalishda ham biza har bir narsaga, o'zimizdan chiqqan har bir narsaga, tarvuz gibridlari bo'ladimi, qovun gibridlari bo'ladimi va boshqa turdagi gibridlarimiz bo'ladimi, nima gibrid olib kiradigan bo'lsak, o'zimizni agrotexnikamiz yeringlarni o'rganib chiqqan holatda sizlarga agrotexnika tuzib beramiz. Bizlar bilan birga bo'linglar. Greenland va Genetik sizlar bilan birga. Inshaalloh bundan keyin ham yaxshi yaxshi mahsulotlarni sizlarga yetkazib berishda biza hamisha tayyor, hamisha kuchdamiz. Rahmat.